Qozog'iston, Turkiya va Rossiyadagilar. Bu xabarni oxirgacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Sababi aynan siz kutayotgan savolga ushbu video orqali javob olasiz va albatta qo'shimcha ma'lumotlarga ham ega bo'lasiz. Ushbu videoda boshqalar ham ko'rish uchun sizlardan atigi bir dona like iltimos qilaman. Kim uchun oddiy bosish bo'lsa, kim uchun bu bir yaxshilikdir, kim uchun bu bir savoldir. Like bosganlar, kattakon rahmat deb mavzuni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun videoda ichki ko'rsanglar o'zlar ham bilasizlar. Yaxshi ma'lumotlarim bor va albatta siz bilmagan ma'lumotlar ham bor. Qo'shimcha bu narsani bilishingiz kerak. Asosan o'sha ketish va kelish haqidagi ma'lumotlar. Agar sizga kerak emas bo'lsa, balki tanishingiz keladi, balki qarindoshingiz keladi, o'shaning uchun bu videoda ularga ham podlista qilishingizni iltimos qilaman. Yoki-da umuman Telegram gruppalar bo'lsa, gruppaga, WhatsApp bo'lsa, WhatsApp gruppalarga yuborishingizni iltimos qilaman. Undan tashqari albatta like so'radim va albatta pastga qarasanglar obuna tugmasi bor, podpisasi. O'shani bosib, obuna bo'lib qo'yishingizni ham iltimos qilaman. Ha, aziz yurtdoshlar, sizlarga bir yangilik bor. Xo'p, aziz yurtdoshlar, ko'p narsalar surishtirdim. Hozir bilaman, juda ko'pchilikda juda ko'p savoli bor va asosan savollar bir xil. Reyslar nima bo'ldi? Reyslar to'xtatildimi yoki reyslar boshqa bo'ldimi? Eng birinchida. Bilasizlar, aytganimdek, bundan oldin ham aytganman, yana aytaman. Xabaringlar bo'lsa, Turkiya havo yo'llari o'zi, masalan, O'zbekiston chegarasi ochilmagan bo'lsa, o'zi boshimchalik qilib reyslar qo'yib o'ynadi. 1-15-chiga dedi va keyin 1-chiga dedi. Bu albatta bilet sotish maqsadida qilingan edi. Lekin birpasdan bildinglar, qalampir masalan turklar reyslarini qo'ydi dedi, keyin reyslar atmen bo'ldi dedi. Bu nima deydi? Oldindan bu narsa bo'lgan edi. Ya'ni qaysi ma'noda? Men sizlarga aytganman, chegara 1-gacha yopiq. 1-iyungacha hech kim kira olmaydi, hech kim keta olmaydi deb. Ya'niki, men Rossiya bo'lsa, men Dubay bo'lsa, reyslarni qo'yishim mumkin, lekin 1-gacha, ya'ni reyslar ana emas. Bu degani 1-da hech kim uchmaydi degani emas. Bu 1-kuni ana bo'ladigan narsa. Va oldindan bu narsani yozma ravishda boshqa narsa haqida yozma va albatta bu narsani tagida surishtirib boshqa qilib pechat olib boshqaguncha albatta vaqt ketib qoladi va ungacha li odamlarni aniq ochiladi deyishdi, to'xtatish uchun admin deydi. Ya'ni bu degani bu hali rasmiy bayonotnoma emas. Ya'ni chegaralar umuman uzaytiriladi, chegaralar ochilmaydi degan rasmiy bayonotnoma hali beri chiqqani yo'q. Sababi o'zingizlar ko'ryapsizlar, reyslar uje qaysidir ma'noda ishlashni boshladi sekin-sekin va aytganimdek, reyslar albatta etapma-etap bo'ladi. Ya'niki mana Qozog'iston uje yo'lini ochdi. Qozog'istonda chegaralar ochildi va xabaringlar bo'lsa, 2-3 bo'limga bo'lib qo'ydi. Birinchisida o'sha kasallik yo'q va aynan siz bilan menga hozir kerak emas davlatlar. Ya'niki Yevropani ba'zi bir davlatlari Avstraliya. Ya'niki ayni onda kasallik umuman yo'q davlatlar va ayni onda siz bilan menga umuman qiziq emas davlatlarga Qozog'iston chegarasini ochdi va ikkinchi etapi bor. Bu albatta iyulda sizdan boshlanadi ekan. Ikkinchi etapida O'zbekiston bor, Turkiya bor va bir qancha yana Rossiya bor, bir qancha davlatlar bor. Endi Turkiyada ham shu narsa bor ekan, Qozog'istonda ham bor, O'zbekistonda büyük ehtimol bilan shu narsa bo'ladi. Ya'niki masalan siz Turkiyaga kelmoqchi bo'lsangiz, ya'ni O'zbekistondan chiqasiz yoki-da Turkiyadan ketadigan bo'lsangiz, etap-metap bo'lgani uchun sizlardan doktorga borib, medosmotrdan o'tishingizni tavsiya qiladi. Ya'ni bu narsani sizdan so'raydi. Qaysidir ma'noda o'sha medosmotringizlar 2 kunda u yog'iga o'tib ketgan bo'lishi kerak emas. Ya'ni 2 kun ichida siz bilet olasiz va medosmotrga borasiz. Va sizga o'sha soat beradi. Adashmasam 15 soat. Biletingizni olganingizdan keyin 15 soat ichida qayergadir borib, o'sha qoningizni, sistemangizni tekshirasiz, o'sha qog'oz raportni olib, o'shan bilan ko'rsatib uchib ketishingiz mumkin va albatta hech qanday karantin zonalariga bormasdan direkt uyingizga ketishingiz mumkin. Yoki-da ba'zi bir holatlarda endi albatta samolyotda masalan bittasi chiqib qolishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Har ehtimolga qarshi u narsani albatta sirozi hammaga deyilmadi va bu narsa 100% deyilgani yo'q. Ya'ni o'sha vaziyatga qarab sizni karantin zonasiga olib borishi mumkin. Endi davlatdan davlatga o'zgar. Masalan, Turkiyaga keladiganlarni Istanbulda 14 kun karantin qilishi mumkin deyishyapti. Bu narsa hali aniq emas, lekin shunaqa gaplar bor. Shunaqa karantin zonalariga olib borishi mumkin. Yoki-da o'sha davlatdan davlatga albatta o'zgaradi, yoki-da to'g'ridan-to'g'ri uyga ketishingiz mumkin. Lekin aytganimdek, sizdan ba'zi bir narsa talab qiladi. Oldin talab qilmagan narsalar talab qiladi. Shu narsani bilishingizni xohladim. Xo'p, undan tashqari
Tashqi ishlar vazirligi bilan o'sha bir agenti bilan bog'landi va o'sha qisqacha ma'lumot oldim aynan chegara ochilishi haqida va ularda aytishiga qaraganda albatta hozir bu narsani ustida ishlash olib borilyapti, ya'ni ishlayapmiz. Buyuk ehtimol bilan iyunlasini o'sha boshlariga Turkiyaga yo'llarni ochamiz. Ochganimizda ham primoy Turkiyadagilar kelishi mumkin, lekin Turkiya O'zbekistondagilar cheres Qozog'iston ketishi mumkin Turkiyaga. Sababi bilasizlar, Qozog'iston aynan onda Turkiya bilan chegarasini ochgan va oldi berdi bo'lyapti, ya'ni Qozog'istondan ham ketyapti, Qozog'istonga ham kelyapti. Ya'ni shu borada ochish mumkin. Endi menga hozir ko'pchilik savol beryapti, Qozog'istonga hozir uchib O'zbekistonga o'ta olmaymanmi? Aytib vatandoshlar, bu Turkiya ekan yoki Rossiya ekan deb imini ular uchun yopa degani emas. Aynan onda bilasizlar, tashqi chegara butun davlatlar bilan yopiq va aytganimdek O'zbekiston ham etap-etap qiladi. O'sha birinchi umuman kasallik yo'q davlatlarda bemalol olishni boshlaydi va ikkinchi etapda Turkiya va Rossiya bor. Undan tashqari va Qozog'iston va unga o'xshagan Ukraina va hokazo davlatlar bor. Ya'ni etap-etap oladi. Büyük ehtimol bilan o'zimizni vatandoshlarimiz o'sha karantinga saqlashi mumkin, yuborishi mumkin, yoki da uylarga jo'natadi. Va aytganimdek o'sha uyga borsangiz ham uydan chiqmaslik sizga anaqa nima deydi? Uyga chiqmaslik sharti bilan yuborishi mumkin. Qanchadir adashmasa o'sha 14 kun uydan chiqmaysiz. Shunaqa qurollarga qarab uchib yoki borib yoki kelishingiz mumkin. Endi ko'pchilik mendan so'radi bu narsani, charter reys yana qo'yildi. Adashmasam 28-gacha yana charter reyslar qo'yilgan va ayni onda menda charter reyslarda ro'yxati yo'q. Sababi o'sha ko'pchilik adashmasam charter reysga uje qiziqmayapti va oddiy reys kutyapti. O'sha aytganimdek büyük ehtimol bilan iyunlasiga Turkiyaga yo'lni ochamiz deyishdi va bu narsadan bemalol ayta olaman, qo'rqmanglar, chegara albatta ochiladi. Sababi uje невозможно. Va xabaringlar bo'lsa, nafaqat Turkiyada, O'zbekistonda ham, adashmasam Rossiyada ham yana kasallik ko'payapti va karantinlar yana qaysi ma'noda qaytyapti. Ba'zi bir yerlarda yana karantinga qo'ygan, yopgan. Ya'ni agar bunaqa muammo jiddiylashib ketmaydigan bo'lsa, sirozi ochib yuboradi. Agar jiddiylashsa, aytganimdek etap-etap va o'sha qonun bilan, qurollari bilan sekin-sekin yo'lga qo'yadi. Ya'ni xavotirga o'rin yo'q. Rossiyadan so'raydiganlar bor, Rossiya uchun ham gapirib o'tib ketishim kerak. Rossiya bilan chegarani xudo xolasa o'sha avgust oyida uje tamomlab ochilgan bo'lamiz deyishdi va o'sha aytganimdek iyulda ochilishi mumkin yoki da avgustda uje chegaralar ochilgan bo'ladi. O'shaning uchun Rossiyadagilar xavotir olmanglar. Agar reyslar ochilgandan keyin bemalol o'sha faqatgina Moskvadan emas, balkim boshqa davlatlardan ham O'zbekistonga uchsangiz bo'ladi va bilasizlar, iyulda sizdagi yo'llar ochiladi bo'lsa, boshida ko'p reys bo'lmasi mumkin deyishyapti. Ya'ni haftada 3 ta yoki bir haftada 2 ta yoki shunaqa reyslar qo'yilishi mumkin deyishyapti. Ana ana emas, o'sha sharoitga qaraymiz deyishyapti va buning ustida albatta minglab insonlar ishlayapti. Xavotirga o'rin yo'q. Iloji boricha agar qanaqadir xabarlar bo'lsa, sizlarga yetkazishga harakat qilaman. Bu orada aziz vatandoshlar, shaxsan o'zimni Instagramim bor, eslatib o'tib ketishim kerak. TikTok, Instagram, Telegram ham yerdan Maximadis deb topasiz va topganingizdan keyin albatta obuna bo'lishni ham esdan chiqarmangiz. Aziz vatandoshlar, sizlar bilan Muhammad Jomadi va siz aynı anda Maximadif kanalda buldunuz. Kelgusi videolarda görüşkünce hayır. Like üçün alohida katta rahmet. Men sizlar bilanman. Siz ham meni qo'llab-quvvatlang. Rahmet. We about to turn it on.